Assalomu alaykum, kanalimiz muxlislari. Mana ko'rinishdagi xorimizni, laygamizni заказ bo'yicha Toshkent shahriga chiqarib yuboryapmiz. Xorimiz kimga kerak bo'lsa, albatta telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Xorimizni bo'yin uzunligi 11,70, eniga 40, dayillab berdik. 1 metrini 185 ming so'mdan. Mana ko'rish 230 laygamizni ham chiqarib yuboryapmiz. Ko'rishingiz mumkin, holati zo'r. Bo'yni uzunligi 230 bo'ladi. Bir donasini 80 ming so'm berdik. 3 ga 1 лист to'lashdi ham. 1 metrga 3 metr bo'ladi. Стена si 4. Bu ham turli xil maqsadlar uchun foydalansangiz bo'laveradi. Bir donasini 550 ming so'm berdik. Albatta, оптом olmoqchi bo'lgan insonlar uchun yo'lda qilib beramiz. Xudo xohlasa, qarab yuklashyapti. Xudo xohlasa, konteynerimizga yuklab tayyorlab qo'ydik. Kimga kerak bo'lsa, albatta telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Mana ko'rinishdagi firmamiz ham заказ bo'yicha to'qib bera olamiz. 190 ming so'mdan. Kanalimizga qo'ymas uchun like va подписка bosib qo'yishni unutmaysizlar. Hammaga rahmat.